Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan SEO optimizatsiya to'g'risida gaplashamiz. SEO optimizatsiya bu saytingizni Google yoki bo'lmasam Yandex'dan oldinroq strainchalarda, ya'ni birinchilardan bo'lib chiqishini ta'minlaydi. Sizlarga misol qilib ko'rsatadigan bo'lsam, agar saytga kirganingizda mana Bitavoy texnika deb yozsangiz, bizga ushbu saytlarni chiqarib beryapti. Bularni reklamasi ham bor, yoki bo'lmasam SEO optimizatsiya qilingani ham bor. Agar ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana chap tarafda burchagida reklama degan so'zi bor. Demak, buni Google va Yandex'da birinchi bo'lib chiqish uchun o'ziga reklama zakaz qilishgan. Siz buni SEO optimizatsiya orqali ham qilsangiz bo'ladi. Mana keyingi saytlarni ko'radigan bo'lsangiz, keyingi saytlar SEO'sini to'g'ri nastroyka qilgani va uni yaxshi tekstlarni yoza olgani uchun birinchilardan bo'lib chiqyapti. Buni qanday qilishimiz mumkin biz? Saytingizni umumiy texnik analiz qilish mumkin. Saytingizda SEO ключевой so'zlar berilganmi? Saytingizdagi title to'g'ri berilganmi? Yoki bo'lmasa description degan narsa bor. Saytingizga to'g'ri kiritilganmi yo'qmi? Shularni hisobga olib, SEO'sini tekshirishimiz mumkin. Demak, mana misol uchun bitta sayt sizlarga ko'rsatib beraman. Ushbu saytni tekshiradigan bo'lsangiz, SEO'sida mana ko'rishingiz mumkin, title bor, description bor. Endi bularni ko'rib chiqishimiz kerak. SEO talablariga javob beradimi yo'qmi? Ya'ni Bitavoy texnika degan so'zlar title va descriptionda qatnashyaptimi? Shuni hisobga olib, Google va Yandex sizning saytlaringizni birinchi bo'lib zaprosdan chiqarib beradi.